Leksiyamızda başlayımız vatandaş. Bugünkü islahı 2021 yıl 1. ayının 17. günü. Şu öyді boğaşkanma gelim kurup durduğun bop kaldı keçirinler vatandaşları. Endeki mavzumunda Amerika-Cungo münasebeti davamlıq yamallaşıvatıdı. Xi Jinping Amerika savdogarlariga xat yazıp, savdogarlarning o'ttirg'i chiqib, vaziyatni o'zgartirishni talab qildi. Mavzuli xabar 1 ayning 16 kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Washington Amerika-Jungo munosabati yomonlashib ketdi. Ikki taraf munosabati diplomatik munosabat o'rnatgandan beriki nol nuqtaga tushib qoldi. Jungo'nun yuqori darajalik rahbari Xi Jinping'ning yoki Xi Jinping Shinbaki. Bunun İngiliz ismini tapamadan burun Barti isimli ketip kaptı. Shinbaki deydi. Shinbaki şirketinin başlığı xat yazıp, Amerika-Jungo münasebetlerini yeni taraqqiyatlarga eriştirişte aktif rol oynayışını talep kıldı bu şirketinin. Bu xabarni Jungo'nun alaqadar agentligi Xinhua 1 ayının 15. günü xabar qildi. Xi Jinping 1 ayının 6. günü bu şirket müdiriyetining faxriy raisi Howard Schultz xat yazib, Amerika-Jungo savdo hamkorligi va ikki davlat munosabatini davomli taraqqiy qildirish aktiv rol o'ynashini talab qildi. Kuzatuvchilar mundaq ko'rsatdi. Yana bir necha kundan keyin Joe Biden vazifaga o'tirdi. Xi Jinpingning mushundaq chog'da Amerika savdogarlariga Amerika savdogar Schultzga yozgan xatining oshkorlanishi va Amerika-Jungo munosabatini yaxshilashga kuch chiqarishni talab qilganligi bu Amerikada yangi hukumatga signal tarqatganlik bo'lib, yomonlashib ketayotgan Amerika-Jungo munosabatini kayniga yandirib kelishni umid qilganligidir. Kuzatuvchilar mundaq bir nuqtaga diqqat qildi. Joe Biden bilan Donald Trump o'rtasida Jungo qaratgan siyosatning farqi shu yerdiki, Joe Biden yakki yagona urush qilishni xohlamaydi. Ko'p tarafli kuchlardan foydalanib Jungoga bosim ishlatishni xohlaydi. Joe Biden klimat o'zgarishi, Chavshan yadro qurollari masalasi va boshqa xalqaro siyosiy masalalarda Beijing bilan hamkorlashni talab qiladi. Biroq savdo tijorat jihati Joe Biden kabineti uchur tarqatib mundaq ko'rsatdi. Jungo'ning kishilik huquq masalasi texnika o'g'irlash jihatdagi xotirasining o'sollashib ketganligini nazarda tutib, yangi hukumat qisqa muddat ichida prezident Trump hukumatining Jungo'ga yuqori normada boj qo'yish siyosatini hozircha o'zgartmaydi deydi. CNN munda xabar qildi. Schultz yaqinda qayta yo'lga chiqamiz. Amerikaning kelgusini qayta tasavvur qilamiz. Mavzuli kitob nashr qildi. Bu kitobning Xitoycha tarjimasini Xi Jinpingga avatib berdi. Schultz Xi Jinpingning xatini topshirib olgandan keyin mundaq dedi. Men shuningga samimiy ishonamanki, shirkatimiz Shinbakining Jungodagi yo'roq istiqboli oldimizda turibdi. Yaratish, yestashlik qilish shirkatimiz kurash qiladigan qimmat qarashlaridir. Shirkatimizning mushu ishlarni ishga oshirishi uchun kenglik yaratib berdi. O'xshashli shirkatimiz Shinbaki Amerika-Jungo ikki davlatning hamkorligi uchun o'rtaq asos yaratib berdi. Demak, savdogardan xatini ko'rdinglar vatandoshlar. Xi Jinping Amerikalik savdogar Schultzga xat yozibdi.
Şoltuz Xi Jinping'e xat yazdı, o'ttirda özü neşir kılgan kitapni Xi Jinping'e yollab beripdi. Endi bu bir savdogar, bir nefer savdogar Amerikalik deyli. Bu müşahede sözleyotgan en ahırkı iki cümle söz. Bu kelgüsüde Amerika'nın siyasi şu bop kalamdı ya ki bu başka yapma. Bunu bilemedi hazır vakti gelgende sözleşimiz vatandaşlar.